Salom, men Farg'ona davlat texnika universiteti 2-sonli akademik litseyman. Men Farg'ona shahrining yuragida, Al-Farg'oniy ko'chasida joylashganman. Har kuni bag'rimga ilmga chanqoq, orzusi katta yoshlarni qabul qilaman. 1998-yildan buyon mening devorlarim orasida minglab o'quvchilar o'z kelajagini qurib kelmoqda. Men faqat bino emasman. Men imkoniyatlar maskaniman. Menda matematika, fizika, ingliz tili, biologiya, kimyo va boshqa aniq fanlar chuqur o'rgatiladi. Bu yerda o'quvchilarim milliy va xalqaro sertifikatlarga ega bo'lib, katta maqsadlar sari odimlaydi. Men zamonaviy sinfxonalari, qulay yotoqxona va o'quvchilar uchun yaratilgan barcha sharoitlar bilan faxrlanaman. Har kuni bu yerda mehnatsevar ustozlar kelajak egalarini tarbiyalaydi. Mening bitiruvchilarimning 100% oliy o'quv yurtlariga yo'l olgan. Bu mening eng katta yutug'im. Agar sen ham orzu qilsang, bilimli bo'lishni istasang, men seni kutib qolaman. Kel, kelajagingni men bilan boshla.